O'tgan galgi videodagi soatimiz g'olibini aniqlab oldik. Hozir sizlarga kim ekanligini ko'rsatib o'taman. Infinix firmasi bizga bergan telefonlarni накладной ga qarab narxini sizlarga arzimagan foydasi evaziga berishda davom etamiz. Bu galgi telefonlarimiz Infinixdan Hot 60i va 60 Pro Plus deb nomlangan modellar. Например, mana shu telefonimizni IMEI raqamiga qaraydigan bo'lsak, oxirgi raqami 94 985. 94 985 kelgan narxi накладной dagi 108 dollar ekan. Buni 123 dollar evaziga sizlarga taqdim qila olamiz. Mana shu telefonimiz Infinixdan, ko'rishingiz mumkin. O'zini aytgancha bonuslari ham bor. Bonus 3 deb yozilgan. Ya'ni mana shu bonusga ega bo'lgan ushbu apparatimizni sotib olsangiz, sizga bonusini ham qo'shib beramiz. Mana shu holatda. Navbatdagisi 256 GB оперативка, 8 plus 8, ya'ni 16 GB RAM bo'lgan ushbu telefonimizni IMEI raqamiga qaraydigan bo'lsak, 3246. Накладной dagi raqami esa, ko'rishingiz mumkin, 3246. Bizga yetib kelgan narxi 140 dollar, sizlarga beriladigan narxi esa 155 dollarga berib yuboramiz. Albatta, buni ham bonusi bor. Ko'rishingiz mumkin, bundan bitta termos qo'shib beriladi ushbu telefonimizni sotib oladigan bo'lsangiz. Keyingi bo'lib ko'rsatadigan telefonimiz Hot 60 Pro Plus deb nomlangan modelimiz. IMEI raqamiga qarab qo'yamiz. Oxiridagi raqami 6647. Endi esa накладной dan qaraymiz. 6647. Bizga yetib kelgan narxi 212 dollar, ya'ni sizlarga 277 dollarga sotib olsangiz, bonusiga mana shunday tig'imizni bonus tariqasida, ya'ni sovg'a tariqasida berib yuboramiz. Qizig'imi, tezda aloqaga chiqing. Bunaqa ochiqlik, bunaqa shaffoflik har bitta do'konda ham bo'lavermaydi. Shuning uchun telefonlarimiz sizga qiziqtirgan bo'lsa, aloqaga chiqib sotib olsangiz ham bo'laveradi. Navbatdagi bo'lib ko'rsatadigan telefonimiz GT 30 deb nomlangan modelimiz. Bu telefonimizda sovg'alari ko'proq. Telefonni xarid qilsangiz, bitta quloqchin, наушник va yonida кулер ham taqdim qilishimiz mumkin bo'ladi. Telefonimizning narxini 276 dollar qo'yib qo'yganmiz. Hozir накладной dagi narxini ko'rib beramiz. IMEI raqami oxiridan 6672 ekan. Mana, 6672, 261 dollarga chiqqan. Sizlarga tegadigan narxi 276 dollarga berib yuboriladi. Ushbu telefonlarimiz qaysi bir qiziq bo'lsa, tez aloqaga chiqib qo'yinglar. Bizning manzil: Namangan shahar, Texnopark 84-do'kon. Sizlarni do'konimizda kutib qolamiz. O'tgan galgi videodagi g'olibimizni mana shu soat yutganliklari bilan tabriklaymiz. Bu obunachimiz, ko'rishingiz mumkin, Mamadjanov chiziqcha 9 obunachimiz. Hop, obuna bo'lganlar, do'stini belgilab qo'yganlar. Tasodifiy orqali demoqchi edik, o'zi belgilaganlar orasida bitta mana shu kishi bor ekanlar, qolgan ikkitasi o'zimizni tanishlaydi. Tanish bilishlik bo'lib qolmasin degan ma'noda begona shaxsga beryapmiz. Bizga aloqaga chiqsalar, albatta o'zlarini yutuqlarini topshiramiz. Agar boshqa viloyatda bo'ladigan bo'lsalar, pochta orqali chiqarib yuborishimiz ham mumkin bo'ladi. Agar siz ham g'olib bo'lishni xohlasangiz, mana shu video ostiga kommentariyasida do'stingizni belgilab qo'ying, история qilib qo'ying. Xullas, yutish uchun nima kerak bo'lsa, barcha sababini qilib qo'ying. Nasib bo'ladigan bo'lsa, yutishingiz mumkin bo'ladi. Sizlarni do'konimizda kutib qolamiz.